She'riyat ixlosmandlariga kamina Nurummaddin Mo'min Alang alayhissalom. Endi esa e'tiborlaringizga qarindoshimiz endi biz deb nomlangan she'rimni havola etaman. Kela qoling hoy quda, sulton quda, boy quda, o'zim aylanay quda, qarindoshimiz endi biz. Unutdik tashvish o'yni, o'tkazdik xushhol to'yni, sizniki to'r uyni, qarindoshimiz endi biz. Qarab turmang boy aka, qilganmiz joy soyaga, marhamat chorpoyaga, qarindoshimiz endi biz. Palak yozib qizingiz, yorug' qilsin yuzingiz, tatidik non tuzingiz, qarindoshimiz endi biz. Quda xolani boshlab, kiringiz xandon tashlab, choylashamiz yon boshlab, qarindoshimiz endi biz. Qildik shuni ixtiyor, bo'lsin yoshlar baxtiyor, havas qilsin do'stu yor, qarindoshimiz endi biz. Qulluq quda jonimga, kirib turing yonimga, joylagayman jonimga, qarindoshimiz endi biz. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani. Omon bo'ling, qadrli muxlis.